بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jonli muloqotlarimiz mavzularidan menga bir singlimizdan 24 ta savol kelib tushgan. Bu singlimizga bir ateist, dahriy inson o'zini qiynab yurgan savollar bo'yicha murojaat qilgan va bu murojaat bo'yicha jonli muloqot qilishlikni va islom nuqtai nazaridan bu savollarga qanday javob beriladi, musulmon shaxsiyat shu savollarga mantiqiy ma'noda qanday insonni aqlini qanoat hosil qiladirgan javob oladi degan ma'noda savollar berganlar. Savollarni o'qiyman, harakat qilamiz qo'ldan kelgancha uzaytirib yormaslikka. Ba'zi ya'ni javoblar agar uzayib ketsa, keyingi mavzularimizga inshaalloh qoldiramiz. Hozir qo'limizdan kelgancha javoblar berishga harakat qilamiz. Xo'p, savol o'qishni boshlayman. Salom deb boshlaganlar. Men ateistman va shu savollarga javob izlayapman, deyaptilar. Birinchi savol. Bir dindorning ta'kidlashicha, xorij boylari obro' uchun va nomigagina xayriya qilishar ekan. Shunday bo'lsa, agar obro uchun xayriya qiladigan milliarder va jannat ilinjida yaxshilik qiladigan dindorning farqi nimada, deb savol beryaptilar. Bu savolni jumlani o'qiganimda tushunmay qolgan odam bo'lishi mumkin. Bu savolni soddalashtiraman. Avvalroq ham bu savolni berilgan, ya'ni dahriy tushunchadagi ateist qarashlik odamlarning fikrida jannat uchun amal qilayotgan musulmonlar ta'magirdek faras uyg'otib qolgan. Yuqoridagi mantiq bo'yicha, masalan deylik, musulmonlar riyo uchun ehson qilayotgan, puli bor milliarder odamlarni ko'ziga obro' olish uchun ehson sadaqot qilayotganlarni tanqid qilganlarida dahriylar mana shu nuqtadan turib savol berishadi. Ha, sizlar ham jannat uchun amal qilamiz deysizlar-ku, sizlarni u obro' uchun, mansab uchun sadaqot qilayotgan odamdan nima farqinglar bor, degan savol. Sodda tomoni shu. Avvalo mana shu o'rinda, mana shu jihatdan biz mavzuga yondashishimiz kerak. Islom avvalo amallarning qabul bo'lishligida uchta narsani shart qilib qo'yadi. Bu uchta narsa topilmasa, amal qanday darajada baland, olam shumul, jimjimador bo'lishdan qat'i nazar qabul qilinmaydi deydi. Bu islom shariatining qonun qoidalarida bor, mavjud bo'lgan usullarda aytilgan. Amalning Alloh nazdida qabul bo'lib, unga ajr mukofot berishligi uchun qo'ygan shartlardan biri niyat bo'lishi kerak. Niyat xolis, o'sha amalni niyat qilish kerak. Va o'sha amalga qilinayotgan niyati samimiy bo'lishi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana shu fikrni quvvatlaydigan alohida hadis bor. Ya'ni musulmonlarning bu fikrlariga asos bo'lgan dalil bor. Umar radhiyallohu anhu qilgan rivoyat bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, innamal a'malu binniyat va innama likulli imri'in ma nawa. Albatta, amallar niyatga ko'ra, niyatga bog'liq bo'ladi. Har bir kishining niyat qilgani bo'ladi, deganlar. Bu hadis barcha amallarda niyat ahamiyat kasb qilishligiga dalolat qiladi. Kullun ya'malu ala shakilatihi, Qur'oni Karimda oyat ham bor. Har bir inson o'zining niyatiga ko'ra amal qiladi. Qanaqa niyatda bo'lsangiz, o'sha amal sizdan ro'yobga chiqadi. Mana shu o'rinda juda ko'p odamlarning fikrida shakllanib qolgan noto'g'ri tushunchalarni isloh uchun mana shu fikrlarni to'g'rilashimiz kerak.
inson niyatini ne kadar saf kılsa, uşa saf niyetten yani balkıp kaynap çıkan amel saf bo'ladi. Niyet buzuk bo'lsa, o insanın gapirayotgan gapi onun qilayotgan amelini oqlamaydi. Şeriat, İslam düşüncesi mana shu narsalarni quvvatlaydi. Yani bazılar aytadiki ki kalbin pok bo'lsa bo'ldi-da, nima qilasan amal qilib degan gaplar noto'g'ri ekanligiga bildiradi. Yani dahriy tushunchadagi ateist falsafa bilan fosil doiraga kirib qolgan do'stlarimizga mana shu tushunchani tushuntirish kerak. Siz noto'g'ri fikrdagi odamlarning xulosasidan islom yasab, islomni bu noto'g'ri degan baho bilan baholashlikka shoshilmang. Islomda unday noto'g'ri mantiqan aqliga zid bo'lgan hech bitta buyruq mantiq yo'q. Islom amallarning qabuliyati uchun avvalo niyatni sof bo'lishligini talab qiladi. Ikkinchisi o'sha niyat xolis bo'lish kerak deydi. Ikkinchi shart. U nima degani desa, qilayotgan ishingizda evaz talab qilmasligingiz kerak dunyoda hech kimdan. Kimdir meni maqtasin, ya'ni bir yaxshilikni qilyapsizmi, haqiqiy yo'lga intilyapsizmi? O'shaning yaxshilik va haqiqiy yo'l ekanligini isbotlasangiz bo'ldi. Uni amal qilaverasiz. Alloh bilib turibdi, Alloh ko'rib turibdi degan xulosa bilan amal qilaverasiz va buni mukofotini Alloh beradi degan niyat bu insonda umid xolos. Aniq mana shu ishni qilib qo'ydim, Alloh mendan qarz bo'lib qoldi degan tushuncha ham yo'q. Xuddi haligi odamlardan obro' olishlik uchun amal qilayotgan odam obro' ola olmay qolsa xafa bo'lib qoladi. Nimaga? O'sha obro'ni uchun qilgan edi u. Islomda unda g'amas. Insonlarga yaxshilik qilaverasiz, insonlardan sizga yaxshilik qaytmasa ham xafa bo'lmaysiz. Nimaga? Siz Alloh uchun qildingiz. Mana shu farq bor. Ya'ni bu xolislik tushunchasi odamlarni ko'ziga emas. Qilgan yaxshiligingiz faqat va faqat Allohning roziligiga gina bog'liq ekanligini ixlos bilan niyat qilishingiz kerak. Uchinchisi deydi ulamolar, qilayotgan amalingiz halol amal bo'lishi kerak. Ya'ni bizda buni sunnatga muvofiq bo'lishi kerak, shariatga muvofiq amal bo'lishi kerak deyiladi. Bundan nima kelib chiqadi? Masalan, o'g'irlik qilayotganingizda o'g'irlik bo'lsa amalingiz, niyatingiz ne kadar to'g'ri bo'lsin, ixlos ne kadar o'tda ixlos bilan qilayotgan bo'lishingizdan qat'iy nazar, amal o'g'irlik bo'lganligi uchun, jinoiy ish bo'lganligi uchun bu amal qabul bo'lmaydi. Shariat uni yoqlamaydi, uni jazosini berish kerak deydi. O'g'rini jazosiga jazo beriladi. Bu niyatim to'g'ri edi, ixlosim xolis edi, Alloh uchun qildim degan gap, qalbim toza edi degan gap insonni o'g'irlik qilgan amaliyotini oqlab bermaydi. Demak, mana shu joyda o'xshatishlarni bir-biriga o'xshamagan narsalarni qiyos qilish bilan xatoga tushganligini ko'ramiz. Ateist do'stimiz mana shu o'rinda noto'g'ri joyga tushib qolganlar. Ya'ni milliarder odam obro' uchun bir amalni qilsa, meni maqtasinlar deb ehson sadaqat qilayotgan bo'lsa, o'sha milliarder odam unga obro' kelmasa, kimdir uni maqtamasa ishi to'xtaydi. Musulmonlarda undoq emas. Musulmonlar bu ishni menga Alloh buyurgan, xolis niyat bilan Allohning roziligi uchun qilyapman deydi. O'sha ishdan unga rahmat kelmasa ham, obro' olmasa ham xafa bo'lmaydi. Nimaga? Buni mukofotini Alloh menga beradi deydi. Mana bu farq bor. Bu ma'noda saviya ma'nosida dahriylardan chandon musulmonlarning fikri, dunyo qarashi keng ekanligini bildiradi. Shu o'rinda bitta hayotiy misol keltiray. Dahriylarning jamiyat uchun manfaatli odamlarmi yoki musulmon sof o'sha niyati, ixlosi Alloh ko'rib turibdi degan ma'noda halol ishlarni qilayotgan musulmonning jamiyat uchun manfaatliroqmi deganda javobni olasiz. Ya'ni misol deylik, bir odamni safarga chiqdi, o'rtog'i bilan juda katta miqdorda tijoriy mol, dunyoni matolarni oldi. Ular yo'lda katta bir o'rmonlikda hamroh vafot topdi, o'lib qoldi. Juda katta mablag' bor o'rtada. Dahriyning o'sha mablag'larni olib o'sha o'lgan odamning o'g'illariga olib kelib berishligi uchun turtki bo'ladigan hech bitta asosi yo'q. Nimaga hech kim ko'rmayapti?
Onun düşüncesinde Allah onu nazarat kılmayıptı. Dahri'nin düşüncesinde ölgenden keyin bunun hesap kitabı doğrusu da düşünce yok. Fikir yok. Ne kadar o? O uşa narsalarını uğurlap ketse hem onu hiç kim ayıplamaydı. Ne kadar dahri o? Brown'un hakkı, halal haram degen düşünceler, bunlar moral düşünceler, insanın özü tokup çıkan ahlaki düşünceler. Başka cemiyette bunu ahlak dese başka cemiyette ahlaksızlık değil adı degen notoru düşünceler bilen bir adamın malı dünyasını uklat varışlığı dahri düşünce bilen karagende onların düşüncesi de doğru hesaplana uğradı. Müslümancı, Müslümanın hamrağı vafat tapıp kalsa onun kolunda kalıp gitken amanat malı dünyalarını uşa vafat tapkenin farzand zürriyatlarına alıp bir işliği onu Allah kuzatıp turgenliği sebebiden onu tutku buladı. Onu bu işini amelge aşırışlığı da asası, mantiki asası var. İrtege Huda aldığı baramız, bu hesap kitabını menden Allah Ta'ala soraydı. Beni imanım bunge kamil, Brown'un hakkı mende kap gitse, kıyamet günü de bunge men cevap veralmayman degen ahlaki, mizan, itikadi düşünce, cemiyette Müslümanın dahriden göre menfaatli faaliyette ekerliğine dalalat kılar. Ben bitti küçüğüne kadar misal keltirdim. Şimdi bu misalını bazı adamlar cemiyette uzun Müslüman ben deyip durup birader, elhamdülillah, subhanallah deyip uzun biraderini uklayetkenlerine misal kılışmasın bizge. Uzun namaz okup durup birağının hakkını yiyip git yetkenler, uzun takvadar korunup, uzunun turuşuge, siyretige, İslam siyretini korsatıp, aslında Müslümanların hakkını korkmasından yiyip yürgen adamlarını misal kılışmasın bizge. Ularning dünya qarashlaridagi amallari dahriylarga bilan bir xil. O'zlari musulmon, namoz o'qiydi, ibodatli odamlar, lekin bu ibodatlarining amaldagi holati, birovning haqqini yeyishlari, shariatga amal qilmasdan zohir ko'rinishlarda 5 vaqt namozni o'qib, Ramazonda roza tutib, haj kuni hajga borib, umrada selfie tushib yurgan odamlar bu zohiriy amallar bular. Allah subhanahu wa ta'ala kabul kılsın, inşallah kıyamette onun cevabını, savabını ala uğradı. Lekin Brown'un hakkı doğrusundaki düşünceler, dahrilerini közünü yani aldamaslığı gerek. Dahri düşüncedeki adamlar bularga karar baha vermeslik gerek. Umumi manada Allah kurup durup da kıyamette beni hesap kitap kıladı degen insan, elbette cennetini umut kılgeni dek, kıyamette hesap kitaptan da ham korkadı. Cennetini ümit kılış şartmaz, amel kıldığımı hiç kimden tahammül kılmayın degen adam, onda kıyamet günü de cevapgarlıkını hem isten çıkarıp koyadı. Şunun için İslam mizanlı tarazını cüde anık, tilla tarazıdan hem yani zire, sizgir sıfatı ortaya koyuyor. Bunu biz ilahi destur sıfatı da kabul kılgenimiz ve bunun karşısı da bu mantıkını, yengip taşay oladigan dahriy tushunchadagi birorta odam yo'q. Menku o'zbek zabon o'zini dahriyman deb yurgan odamlarni har doim bahsga maydonga chaqiraman, ular birortasi kela olgani yo'q. Lekin agar o'rtada tarjimon bo'lsa, hozir shu kunda bu o'zbek dahriylarni qo'ring, hozir shu kunda o'sha Dawkins deganlari bilan ham bahs qilishga tayyorman men. Mantiq asosida shariatning haqiqiy ma'noda maydonda g'olib ekanligini Dawkins bilan ham bahs qila olaman. Chunki aql, sog'lom aql insonni dahriy bo'lishligini ta'minlamaydi. Sog'lom aqlda insonning dahriylikka rozi bo'lishligi kuzatilmaydi. Aql buzilsa, inson o'sha mantiqiy buzuqlik, fosil doirada shu holatga tushadi. Demak, umumiy xulosa, birinchi savolga javob shu. Dindorlar cennet umidida amal qilishlari bir milliarder odamni obro uchun amal qilish bilan bir xil ku degan tushuncha noto'g'ri. Musulmon odamning jannat uchun amal qilishligi u qilingan amallariga umid ma'nosi bor. Inson bir ishni qilayotganda unga tashviq qilgan ishiga nisbatan Allohning va'dasi bor. Lekin aniq mana shu 5 vaqt namoz o'qidim, namozimni evaziga men aniq qiyomat kuni Allohni qarz qilib qo'ydim, jannatni olaman degan tushuncha yo'q musulmonda. Mana shu joyda noto'g'ri fikrga xulosa yasamaslik kerak. Biz qilgan amallarimizdan umid qilamiz. Va shu bilan birga umidning ro'barosida qo'rquv ham bor bizda.
agar qabul qilmagan bo'lsa nima deb javob beramiz degan tushuncha ham bor. Musulmonning dunyo qarashi o'shaning uchun shu gapni shu sitatani doim qaytaradi musulmonlarni dunyo qarashlari dahriylarning dunyo qarashlari cho'qqiga yetgan joydan musulmonlarniki boshlanadi. Nimaga? Dahriylar rosa borsa qabrgacha fikrlaydi. O'ldim, tugadi, hamma narsa tamom bo'ldi deydi. Musulmon esa qabrdan keyin yana yangi savol-javob boshlanadi deydi. Shundan biling, shundan tushuningki, musulmonning dunyo qarashi qilayotgan amallarida qabrda ham javob berishligini, qiyomatda qayta tirilib Allohning huzurida yana alohida javob berishligi, dunyoda kim bilan salom alik oldi berdi qilgan bo'lsa, hammasi bilan bitta-bitta hisob-kitob qilishligini bilib, shu asosda hayot kechiradi. Bu qadar dunyo qarashdagi odam boshqa kim bor? Kim bu qadar keng fikrlaydi? Kim bu qadar uzoqni ko'zlab hayot kechiradi? Albatta musulmon e'tiqodidagi odam. Dahriylar buni to iymon keltirib, bu hisob-kitobni qalblarida his qilmagunlaricha ular bu dunyo qarashini tushuna olishmaydi, yetisha olmaydi bu saviyaga. Demak, loyiq bo'la olishmaydi. Shuning uchun bu savolni o'ziga shu yerda to'xtataman. Davomida mana shu savolni quvvatlaydigan ba'zi savollarimiz, javoblarimiz ham bo'ladi. Ikkinchi savol: agar Alloh yahudiylikni va xristianlikni yaratgan bo'lsa, nima uchun ularga yomonlik qilgan? Yahudi yoki xristianning qalbiga ziyo sochmasdan musulmonlarga jihod farz qilgan, deyaptilar. Bu savol o'sha insonning fikriy dunyo qarashidagi noto'g'ri informatsiyadan tug'ilgan istirobni aks sadosi, inikosi deyiladi. Ya'ni inson noto'g'ri fikrlar, islamofobiyadan tug'ilgan noto'g'ri fikrlar oqibatida mana shu savolga kelyaptilar. Ya'ni kishining fikrlarida, savolning xulosasida yahudiylar, nasroniylarni Alloh taolo yomon ko'rganu ularni adashtirib qo'ygan, qalbiga ziyo solmagan va musulmonlarni ularning ustiga jihod qilishlikka farz qilgan. Bu juda ham tor va juda ham asossiz gaplar. Islom yahudi va nasroniylarning ustiga jihod qilishlikni farz qilgan degan gap yo'q. Aksincha, yahudi va nasroniylarni ahli kitob sifatida e'tibori borligi va yahudi va nasroniylarning ayollarini musulmonlar bemalol nikohlariga olishlari to'g'risida ijozat oyatlari, yahudi va nasroniylarning so'ygan qurbonliklarini, sigir, qo'y, tuya, otga o'xshagan so'yus jonliqlarini musulmonlar ham yeyishlari mumkinligi to'g'risida bir qancha oyatlar bor. Maida surasida alohida bunga Alloh subhanahu va taolo ijozat bergan. Bu ularning ayollari bilan birga nikoh doirasida bir oila bo'lib yashashlikka ruxsat berayotgan Alloh taolo ularni o'ldirishlikka yana boshqa bir oyatda buyursa, mantiqan ziddiyat bo'ladi. Unda boshqa oyatlarda ularni to'g'risida salbiy fikrlar qattan kelib chiqqan desa, ular siyosiy maydonda bo'layotgan hodisalarga munosabat sifatida bildirilgan. Savollarning ba'zi savollarda ham yana keldi. Hozir shu savolni aytib ketayin, sababi bu mavzuga aloqador. Savollarni birida aytayaptilarki, nima uchun mushriklarni qayerda bo'lsa ushlab o'ldiring, bog'lab ularni asir qiling degan oyat bor, deyaptilar. Ya'ni o'sha islomga muxolif bo'lgan ba'zi jamoalarni o'ldirish to'g'risida oyat bor. Albatta, Qur'oni Karimda Tavba surasida. Va faqtulul mushrikina haythu vajadtumuhum waq'uduhum waqsuduhum kulla marsad waq'uduhum kulla marsad degan oyat bor. Ya'ni mushriklarni qayerda topsangiz, ashhurul hurum insalah bo'lgandan keyin, ashhurul hurum oylari chiqqandan keyin ularni ushlagan joyingizda o'ldiring, ya'ni bog'lab qo'ying, o'tkizib qo'ying, har bir o'rinlarida ularni asir oling degan oyat bor. Mana shu oyatni savol qilib so'rayaptilar aslida. Lekin bu oyatdan sal yuqoriroqqa chiqsangiz, oyat Makka-i Mukarramadan
o'sha mushriklarni, islomga muxolif bo'lgan, iymon keltirmagan odamlarni chiqarib yuborishlik, islomning asl markazida islomdan, musulmondan boshqa odam turishligi strategik ma'noda xato ekanligi uchun Alloh taolo bu strategiyani islomning markazida faqatgina musulmonlar bo'lishligi kerakligini 1400 yil oldin harbiy dars sifatida musulmonlarga o'rgatyapti. Shuni ko'rasiz. Bu butun dunyoda mushrikni ushlab olsang o'ldir degani emas bu. Bu aynan hozir ham amalda Makka mukarramaga tegishli. Makkaga borgan odam, Makkaga kirib borishlikda alohida chegara bor. Kofirlar kira olmaydi degan strelka qo'yib qo'ygan. Kirmaydi hozir, kirgizmaydi. Nimaga kirgizmaydi desa, nimaga oq uyga sizni kirgizmaydi? Xuddi shuni singari. Nimaga Pentagonga kira olmaysiz siz? Xuddi shuni singari. Har bir davlat, kuchli davlat o'zining markaziy qarorgohiga boshqa dushmanlarni, notanish odamlarni kirgizishni xohlamaydi. Bu strategik ahamiyatdagi ilmiy haqiqat bu. Bu oyatda ushlagan joyingda o'ldir degani ularni o'sha shartnoma tugagandan keyin chiqib ketishliklari uchun tahdid. Kirmaysan, endi bo'ldi. Bu joy strategik ahamiyatga ega joy. Musulmonlarning markazi bu joy. Bu joyga mushriklarni, kofirlarni kirishi mumkin emas. Nimaga bu huquq, inson huquqlari buzilyapti degan odamlarga yuqoridagi savolni bizdan beramiz. Nimaga Pentagonga kirgizmayapti hech kimni? Nimaga Mossadni markazlarga kira olmaysiz siz? Nima uchun? Nimaga MI6ni tashkilotlarining ichiga kirib, ularning suhbatlarini eshita olmaysiz? Nima uchun? Desa odamlar kuladi. Ha, ular maxfiy tashkilotlar, ular o'zlarini faoliyatlarida dushmanni ichkari kiritmaydi deydi. Ha, biz ham shu kulganingiz singari sizni ustidan kulsak bo'ladimi? Nima uchun chifta standart, ikki xil standart qilasiz? Ular kirgizmayapti. Ularniki qonuniy. Nima uchun islom o'zining markaziga musulmon bo'lmaganlarni kirgizmasa, bularni tanqid qilishadi. Noto'g'ri tushunishga harakat qiladi. Buni sababi islamofobik informatsiyalarni, ya'ni dezinformatsiyalarni tarqalishi oqibatida islomga nisbatan mana shunaqangi noto'g'ri tushuncha, fikr tarqatib qo'yishgan. Xuddi shuning singari yahudiylar, nasroniylar to'g'risida ham musulmonlar ularni Alloh yaratgan inson sifatida e'tibor qilinishadi. Ular musulmonlar bilan qo'shni bo'lib yashashligi boshqa mamlakatlarda, boshqa o'sha markazdan tashqari joylarda yashashlikka haqli ekanligi, ularga yomonlik qilmasligi, ularning haqqini yemaslik, ularga zulm qilmaslik musulmonlarga buyurilgan. Hatto yuqorida aytganimizdek, oilaviy masalalarda ular bilan nikoh masalalarini o'rtaga qo'yib yashashlikka ruxsat bergan. Shu joyda islom nomidan o'sha islamofobiyani asoschisi, sababchisi bo'lgan radikal tushunchadagi xavorij qo'liga qurol olib, o'zidan boshqa fikrlilarni adashgan kofir deb otib, jihod nomi bilan, hijrat nomi bilan musulmonlarning nomiga dog' tushirayotgan odamlarni matnlaridagi xatoni ham aytib ketishimiz kerak. O'sha xato ko'p islomdan uzoq bo'lgan, dinni asl matnini bilmagan odamlarni chalqitadi. Ular nima deydi? Kofirga muhabbat qilish kufr degan matn bor. Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning matnlarida bor. O'sha Navoqizul Navoqidul Iymon al-Ashara degan kitobi bor u kishining. 10 ta iymonni sindiradigan amallar. Shulardan bittasi nima? Kofirga muhabbat qilsa kofir bo'ladi. Iymondan chiqadi degan matn. Bu matn kofirning kufriga muhabbat qilsa aslida. Bir insonning kufr amalini yaxshi ko'rsa, bir insonni o'sha Allohga shirk keltirishini, butparastligini yaxshi ko'rsa, u bu matn nisbatan to'g'ri. Bu gap shunga aytilgan. Lekin buni mutlaq tushunish, kofirni mutlaq yomon ko'rish, uni najas deyish, uni umuman o'ldirish kerak, qatl qilish degan gap islom ta'limotlariga zid. Yuqorida aytyapmiz, Moida surasida Alloh taolo o'sha muhsanot bo'lgan, zino qilmaydigan ahli kitoblarning ayollari bilan nikohlanib yashashlikka ruxsat beryapti. Oilada masalan bir insonning, erkak kishining o'z jufti haloli. Bir oilada u bilan yashashlikda asos nima bo'ladi? Muhabbat bo'ladi. Insoniy muhabbat. Insoniy muhabbat bo'lmasa oila bo'lmaydi.
yomon ko'rgan odamingiz bilan qanaqa yashaysiz? Yaxshi ko'rib, muhabbat qilib yashashlik uchun oilada asos muhabbatmi? Ha. Alloh taolo ahli kitoblar bilan oila qurishlikka ruxsat beryaptimi? Ha. Demak, insoniy muhabbatga ruxsat bor ekan. Yuqoridagi Muhammad ibn Abdul Vahhobning matnlaridagi gap insoniy muhabbatga tegishli emas ekan. Undan tashqari, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam inson zotini yaxshi ko'rishliklariga dalillardan biri Abu Tolibni yaxshi ko'rganliklari to'g'risida alohida oyat bor. Abu Tolib musulmon bo'lmagan, payg'ambar alayhissalomning amakilaridan biri. Musulmon bo'lmagan, o'sha kishining musulmon bo'lishi uchun qo'ldan kelgan hamma harakatni qilganlar. Ey amaki, musulmon bo'ling, la ilaha illalloh deng, Muhammad rasululloh demasangiz ham qiyomat kuni men sizni shafoat qilib olaman, sizni o'rtangizga tushaman deganda u kishi musulmon bo'lmagan. Abu Tolib musulmon bo'lmagan. Hatto kechalari sajdaga yotib olib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey Alloh, Abu Tolibga iymon ber, ey Alloh, Abu Tolibni o'zing hidoyat qil deb yig'lar ekanlar. Shunda Alloh taolo oyat nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinalloha yahdi man yasha. Siz ey Muhammad alayhissalom, siz o'zingiz muhabbat qilgan odamlarga hidoyat bera olmaysiz. Biz xohlaganlarni hidoyat qilamiz deyapti Alloh taolo. Mana shu oyatda siz muhabbat qo'ygan odamlaringizni, yaxshi ko'rgan insonlaringizni hidoyat qila olmaysiz degandagi yaxshi ko'rgan odamlari kim? Abu Tolib. Abu Tolib musulmon emas edi, Rasululloh uni yaxshi ko'rardilar. Insoniy muhabbatni kufrga umumiylashtirib aytish islom nomidan islomning asl tushunchalarini yomon otlik qilishlikka xizmat qiladi. Buni biz darhol to'g'rilashimiz kerak. Insoniy muhabbat, masalan, men inson sifatida odamlarni ajratmasdan hammani Alloh yaratgan, ertaga bu insonning maqomi sandan ham mendan ham ortiq bo'lib ketishligini bilmaymiz, u Allohni irodasida. Mahluqni yaratgan zotning hurmatidan hurmat qilishlikka majburmiz degan tushunchalarni musulmon e'tiqodidagi odamlar shakllantirishimiz kerak. Yomon ko'rishimiz kerak bo'lgan jihat inson emas. Yomon ko'rishimiz kerak bo'lgan obyekt amal. Kufrni yomon ko'ramiz, zinoni yomon ko'ramiz, yolg'onni yomon ko'ramiz, xiyonatni yomon ko'ramiz. Xiyonatchini emas. Kazzobni emas. Balki kizibni yomon ko'ramiz. Zinokorni emas, zinoni yomon ko'ramiz. Mana shu o'rinlarda, shu jihatlarda biz fikrimizni to'g'ri shakllantirib olishimiz kerak. Xo'p, mavzuni shu joyda to'xtataman. Yana 24 ta shunaqa savol bor. Alloh nasib qilsa, qisqa-qisqa shunga o'xshagan fikrlarda fikr almashamiz. Dahliylar ateistlarning ichida ham ilm yetarsizligi, ma'lumot kamchiligi sababidan dahriy bo'lib yurganlar ham talaygina. Tajribamizda ko'rganmiz, 5-10 ga yaqin odamlar dahriy tushunchalardan voz kechib, tuppa-tuzuk musulmon bo'lib, hozirgi kunda ancha-muncha musulmonlarni saviya ma'nosida, ilm ma'nosida ortda qoldirgan birodarlarimiz ham bor. Bu mana shu ma'lumotni, ilmni yetkazib borishlikni talab qiladi. Inshaalloh bu mavzuga ham e'tibor qaratib boramiz. Savollar yo'qdir? Savollar bor, xos. Bitta savollarni qo'ying, belgilab qo'ying. Muhim savollar bo'lsa. Mana assalomu alaykum, menda bir savol bor edi. Dinda mayitga hadim degan marosimi bormi? Ha. Xo'p, dinda mayitni haqqiga Qur'on o'qib, xatmi Qur'on bag'ishlash bormi degan savol bergan ekanlar. Bu to'g'risida fuqaholarimizning o'rtasida ixtilof bor, ikkiga bo'linishgan. Imom Ahmad ibn Hanbal va Imom Abu Hanifa radiyallohu anhum ajma'inlarning mazhablarida vafot etgan odamning ortidan Qur'on o'qishlikni savobi yetib boradi. O'sha Qur'on o'qishlikda xatmi Qur'on qilishsa, butun boshli Qur'onni o'qib,
baxshida qilgan bo'ladi, albatta buning savobi yetib boradi. Yoki ikkita oyat o'qilsa ham, to'rtta oyat o'qilsa ham yetib boradi. Bunga ulamolarimiz bir qancha dalillarni keltirishgan. Dalillarga to'xtab o'tirishim shart emas, chunki bunga alohida javob berganman bir paytlar. Katta bir dars ham qilganmiz. Shofiiy mazhablarida o'lgan odam o'zi qilmagan amalidan savob ololmaydi degan dalil bilan Imom Shofiiy o'lgan odamga o'qilgan qiroat yetib bormaydi deydilar. Bunga la taziru waziratu wizra ukhra oyatini ham dalil qiladilar. Har bir inson boshqaning gunohini ko'tarmaydi. Boshqaning gunohini siz ko'tarmaganingizdek, savobi ham sizga kelmaydi deydilar. Yoki inson o'zi kasb qilgan narsasiga javob beradi degan oyat karimani Imom Shofiiy dalil qilganlar. O'zi kasb qilgan amali bilan savoblanadi. O'zi kasb qilmaganiga erisha olmaydi degan ma'nodagi oyat dalil qilganlar. Imom Shofiiyning dalillari bu. U kishining ijtihodlari man biz unaqa maqomda emasmiz ularni xato deydigan. Lekin biz ergashayotgan mazhab ulamolari, xosatan Hanafiylar o'sha Imom Shofiiy radhiyallohu anhu ning ijtihodlariga javob berishgan. Nima deb javob berishgan? Inson o'zi kasb qilgan, qo'li bilan yetishtirgan narsasidan savob oladi degan oyat bormi? Ha, shu oyatga ko'ra boshqa odam qilgan ishga savob olmaydi deyapsizmi? Ha. Ha, farzandlar ham biz o'zimiz kasb qilgan narsa hisoblanadi. Farzandingiz siz hayotga, jamiyatga taqdim qilayotgan farzand qo'limiz bilan kasb qilgan farzand hisoblanadi. Qur'oni Karimda oyat bor bunga. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Tabbat yada abi lahabi va tab ma aghna anhu maluhu va ma kasab. Abu Lahabning qo'li qurusin. Abu Lahabning qo'li quridi, unga uning moli ham kasb qilgan narsasi ham foyda bermadi. O'sha kasb qilgan narsasi farzand bola chaqalari. Va ma kasabdan murod farzandlari ham foyda bermadi deyapti. Demak, farzand bizning o'zimizning qo'limizdan chiqqan, ya'ni bizni mahsulotimizmi? Ya'ni qo'shtirnoq ichiga aytganda. Xo'p, o'sha farzandning duosi bizga yetib borishi to'g'risida alohida sahih hadis bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Iza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath" deganlar. Odam bolasi vafot topsa, uning hamma amallari to'xtaydi, kesiladi. Illa uchta amali unga yetib boradi. Shunda sadaqatin joriya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin solihin yad'u lahu deganlar. Birinchisi sadaqa joriya, ikkinchisi qoldirgan ilmlari, uchinchisi uning haqqiga duo qiladigan solih farzand. Duo har turli bo'lishi mumkin. Solih farzand duo qilyapti, o'tgan otaga yetib boryaptimi? Yetib boryapti. Qur'on o'qiyapti, yaxshilik savobida duo qilyapti, yetib boryaptimi? Yetib boryapti. Hadismi? Hadis. Sahihmi? Sahih. Yuqoridagi oyatlarni qo'llab-quvvatlaydigan hadismi? Qo'llab-quvvatlaydigan hadis. Bir-biriga zid emasmi? Zid emas. Imom Shofiiyni ham xato deyishlikka asos emasmi? Asos emas. Demak, Hanafiylarda bormi xatm qilishlik? Bor. O'lgan odamning orqasidan Qur'on o'qisa yetib borishligiga dalillar yetarlimi? Yetarli. Shundoq ekan, ixtilof qilmaslik kerak. Ixtilof musulmon ummatining kuchini, quvvatini ketkazadigan narsa. Dushman har doim shu narsani poylab turadi. Qachon bular ixtilof qilsa, kichkina mavzuda ham biz bularni kuchlarini kesarkimiz, bularni biz qachon sindirarkimiz deb o'tiradi. Bularga imkon bermasligimiz kerak. Hanafiylarimizda bormi? Bor, dalillarni keltiryapti ulamolarimiz. Men bitta qisqa keltirdim. Hozir o'tirib astoydil bu dalilni boshidan oxirgacha ko'tarib chiqaman desam, 1 soat, 2 soat vaqt yetmaydi. Bir izlab ko'ring. Men jonli muloqotlarda alohida to'xtalganman bunga dalillari bilan. Albatta, xatm qilishlik bor. Uning savobidan o'lganga baxshida qilsa yetib borishi to'g'risida dalillar bor. Bu narsalarda demak, ixtilofga kirmasligimiz kerak. Yana ikkita savol bor. Bittasi tak, mahramsiz ayol kishi hajga borishi joizmi ayollar jamoasi bilan? Ha, bu savol ham ko'p takrorlangan. O'zi asli mahramsiz ayol kishining safarga chiqishligi joiz emas. O'zi umumiy qoida shu. Barcha fuqaholar bu borada ittifoq qilishgan.
ixtilof bor joy bor, ixtilof bor joy Imom Shofiyiy mazhablarida ayollarning jamoalari safar ma'nosida ikkiga bo'linadi degan ularda. Bittasi gunoh safarlari bor, ya'ni savob mas safar, muboh ham bo'lishi mumkin, gunoh ham bo'lishi mumkin. Ikkinchisi savobli safarlar bor. Haj, umra yoki talaba ilm masalasida jamoa bo'lib safar qilish. O'shalarga yengillik sifatida Shofiyiylarda ruxsat bor. Jamoa bo'lsa, jamoa bo'lib borsa, safar qilsa bo'ladi deydi. Bizda Hanafiylarda yo'q. Ayol kishi albatta safarga mahram bilan borish kerak. Ayol kishining safarga mahram bilan borishligini shart qilgan Hanafiylar nima uchun buni qattiq olgan desa, chunki safarda ayol kishi nozik xilqat, uni boshiga turli xil qiyinchiliklar kelib qolishi mumkin. Ayol u muammolarni o'zi hal qilib yecha olmasligi mumkin. O'sha paytda uni yonida erkagi bo'lish kerak. Hozir ayniqsa bugungi kunimizda biroz musulmonlarning hamiyatiga tegadigan hodisalar ham bo'lyapti. Ayollar ersiz, erkaksiz safarga chiqib ketyapti. Ko'pchiligi yaxshi alhamdulillah o'zini qalbiga, e'tiqodiga, tushunchasiga ehtiyot bo'laman deydi, lekin ishonch yo'q, ko'p joylarda ayollarni aldab qo'yishyapti. Ular noto'g'ri odamlarni qo'liga tushib qolib, molidan, mulkidan, ko'p narsasidan, hatto ba'zilarining nomusiga ham tajovuz qilyapti dushmanlar. O'sha narsalarda erkagi bor odam, erkagi bor ayol bunaqa narsalarda ancha himoyalangan, muhofazalangan bo'ladi. Demak, bundan ko'zlangan maqsad ayollarni uyga o'tkizib qo'yish, ularni huquqlarini paymol qilish emas, aksincha ayollarni huquqlariga yana fazilat, ya'ni mas'uliyat yuklash, erkaklar ayolingga qara degan narsani yo'naltirish. Endi shu joyda uchinchi bir nuqta bor. Bu nuqta amrin jami'an deyiladi. Musulmonlarning umumiy jamoatiga tegishli masalalar bor. Haj, umra masalalari shunga tegishli. Mana shunaqangi masalalarda jamoaviy oborib olib kelishlikda, mahram masalasida diniy idora alohida ta'kidlayapman. Diniy idora, imomlarimiz, fatvo bo'limlarimiz, qozi muftiylarimiz jamoa bo'lib olib oborib, jamoa bo'lib olib kelishlikda boshqa mazhabning fatvosini oldik desa, biz ergashlikka majburmiz. Biz unaqa paytlarda, unaqa vaziyatlarda muftiylarning bor fatvolarda jamoaning manfaati uchun olgan fatvolariga muxolif qilmasligimiz kerak. Bizda harakat qilish kerak, mahram bilan ixtilofdan chiqish uchun mahram bilan borishlikka urinish kerak. Lekin mabodo muftiylar, qozilarimiz, fatvo bo'limlarimiz hajga borayotgan jamoalarni, ayollarni jamoaviy suratda hajga oborib olib kelishlikka fatvo bersa, ular bu fatvolari bo'yicha dalillarini ko'rsatsa, biz unga ergashlikka majburmiz. Qanaqa ma'noda? Imkoniyati yo'q odam ketayotgan bo'lsa, sen harom qilyapsan demas deyishga shoshilmasligimiz kerak. Masalan, men muftiylar shunaqa fatvo bergan taqdirda ham ayolimni o'zini yakka yolg'iz umraga jo'natmayman. Mana men bu ma'noni aytay. Muftiylarning fatvosi bo'lgan taqdirda ham bunaqa vaziyatda umrami sunnat amal. Men bu ishga jo'natmayman deyman. Lekin kimdir ketayotgan bo'lsa, u o'sha muftiyning fatvosiga amal qilib ketayotgan bo'lsa, qaysidir mazhabda dalil bormi? Bunaqa ma'nolarda yana o'sha yuqoridagidek ixtiloflarga tushmaslik kerak. Bu masalalarda fatvo bo'limini o'ziga va shaxslarning qalbidagi taqvosi, fatvoga ergashish masalalariga qo'yib berish kerak. Ular bu masalalarni o'zlari hal qilishlari kerak bo'ladi. Keyingi savol bu YouTube dagi auditoriyamga, yo'q, bu anaqamga. Mana men misol YouTube da efir qilaman yoki videolar chiqaraman pastayadi. Shu yerda shunaqa narsa bo'yaptiki, men birov aldab pulini olib qo'ysa, yoki bir qanaqadir kazzoblik qilsa, yoki qanaqadir bir fitnachilar bizni mana bu yerda mamlakatning ichida fitna chiqarishga harakat qilsa, men o'shaqalarga qarshi chiqib gapirsam, ularni yuzini ochsam, ularga nisbatan men isbot dalil bilan har tomonlama kelib ko'rsatsam, bu qilayotgan ishim g'ibatga kiradimi? Yoki men qanaqadir noto'g'ri ish qilyapmanmi shu yo'l bilan? I yana qo'shimchasi, mana birov pul oldi. Mehnat qilib beraman, zakazni bitirib beraman deb pul oldi. Lekin ishni qilgani yo'q, pulni qaytarib bergani yo'q. U halolmi unga?
Bana ben şu savollarımı gibi, bir anakta benim. Ha, bu savol, bugün gündeki dolzar, içtimai muammalar içi de bor. Çünkü cüde kub halkımız içi de çetke çıkıp işleyetken, oldu bir dıkılıyetken, kars, havalı bu kogen vaziyetlerde hemenin zilmesi de boynu da bulturgen muammalardan. Birinciden gıybet meselesi de. Gıybet meselesi şeriat haram kılgen amellerden. Eğer o hakikatte gıybet bulsa, şeriat haram kılgen gıybet ameli amelge aşırılsa, bu mümkünmez. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a da bunge yani, tehdit sıfatı da ayet nazil kılgen Allah Ta'ala. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا اَيُحِبَّ أَحَدُكُمْ اَيَّأْكُلَ لَحْمَ اَح۪يهِ مَيْتًا فَكَرَيْتُمُوهُ فَاتَّقُ اللّٰهُ diye. Bazingizni gıybet kılmayın. Braderinizni ölümtik göçtini yeyişlikini haklıysınız mı? Şunu yaktırasınız mı? Yaman koruyapsınız mı şunu? Demek ki Allah'dan korkun deydi. Bu hakiki manadaki gıybet. Dekin ulamalarımız gıybet manasını uzı gâbeye gıybuden gıybet kelimesi kip çıkan. Gayip adam, yok adamını yapırış gıybet özü. Lekin gıybetini caiz bugün 6'da sınıfı var. 6 sınıf adamlar doğrusunda gıybet kılıçlik caiz buladı. Bazen vacib buladı. Bazen gepirmese bu miydi? Uşa adamını gıybet kılması bilip durgan adam günahkar buladı. Uşalardan bittesi zayt etken halat. Bir adam var, kezzab, apiris, üçüge çıkkan adamlarga ilanı singarı kırıp boradı. Ularını hakkını yiyip kaçadı. Bunu siz bilesiz. Lekin yüzmeyiz kirişi olmayız o bilen. Başka bir tanışlarınız yok ki köçede musafırda yürüyen Müslüman yok ki milletimiz, halkımız içindeki adamlar bundan zarar görüyordu. Neme kılış gerek? Bunu gıybet kılış gerek. Kandayı manalı, aşkar kılış gerek. Falancı adam, falancı, kezzaf, yalancı, Allah'dan korkmaydı, bravo hakkını yiydi. Bana delil, bana isbat, bana bu cahide, bana bir işlerini kılgen deyiş gerek. Bu, aynen vacib gıybet hesaplanadı. Çünkü menge nime, senge nime deyiş bu lakaytlik, İslam bu lakayt insanlarını tenkıt kıladı. Menge nime degen adam bir gün gelip özüge gelmişim muamma uçuraydı. Menge nime demeslik gerek, elbette buna kadar vaziyetlerde İslam ümmetinin başka ümmetlerden göre afzaliyeti, imtiyazı, amr-ı marif, nahi-i münker kılış gerek. Falancı münker amellerini kılıp yürüptü. İhtiyat bulun, pistancıdan agah bulun deyiş gerek. Mesela bir kişinin uyga sovuç geledi, kız deylik buzuk, mahalle cüde yakışı biledi onu, mahallenin canı getirken, atraftaki konu koşullardan sorasa, konu koşullar onu maktab verse. Bütün başlı bir ailenin parakende buluşluğu, bir insanın şahını bulgan işliği ki sebep buluyordu. Onu bekletilmeydi, aytiladı. O gıybet bu yan, lakin İhtiyat buluyor. Narkoman buluşu mümkün mesela için. Oğru buluşu mümkün. Tavba kılsa istisna. Tavba kılsa gap yok. Lekin bir adam bilen savda okumak için mi? Onun kimliğini kimdendir sorasa. Gıybet manasında hem onun asıl hulklarını aitiş. Kütülgen ve vacib amellerden. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kuntum khayru ummetin uhricet linnaz. Te'muruna bil ma'rufi ve tenhavna anil münker degen. Yani bu İslam ümmetinin fazileti başka insanlar için has çıkarılgan ümmetimiz biz. Yani başka insanlar biz orkali doğru yolunu tapış gerek. Allah Teala ayette şuna kadar yaptı. Biz şunday bir ümmetimiz ki, şunday Müslüman imtiyazdaki adamlarımız ki başka ümmet hak nime, batın nime bizden organış gerek. Kanday burada bu? Amr-ı maruf nahi-i münker böyle. Batınını batıl ekerliğine aitişimiz gerek, oğrunu oğru ekerliğine aitişimiz gerek, hakını hak ekerliğine bildirişimiz gerek ve elbette bunda ilim gerek. Burada ikinci savol neydi? İkinci savol bruvu bilmezsen, bruvu bilmezsen. Bana siz insanın hakikatten kimliğini bilmiyorsunuz. Lekin onge nispeten sen kafirsen, sen münafıksan, sen okuyorken namazın ötmeydi, sen namaz okuma, masjidke kirme degen gaplarni işletiş, caiz mi? Şimdi bu
mutlaq joiz emas narsalar shariatda bir insonning aqidaviy e'tiqodiga qiyomatdagi natijasiga hech kim bu dunyoda kafolat javob bera olmaydi. Hatto bu mavzularga man degan dunyoning allomalari ham javob bera olmaydi. Insonni Alloh bilan banda o'rtasidagi munosabatlariga aralashishga hech kim haqqi yo'q. O'qiyotgan namozingiz siz uchun, masjidga kirishingiz sizning ishingiz. Qur'on o'qishingiz sizning ishingiz. Bu mavzularda sen Qur'on o'qima, qabul bo'lmaydi, namoz o'qima, unda bo'lmaydi deyish mutlaqo bu mutlaq ilmsizlik, ma'rifatsiz odamlarning gapi. Insonning qaysi amali, qaysi joyda, qanaqa suratda qabul qilishligini faqat Alloh taolo biladi. Va bir kishini kofir deyish, ya'ni aniq bo'lmagan, tanimasdan, bilmasdan, gaplashmasdan turib kofir deyish bu o'ta ashaddiy gunohlardan, gunohi kabiralardan. Imom Muslimni sahih to'plamlarining muqaddimasida u kishi shu bir kishini kofir deyish to'g'risidagi hadislarni keltirib aytganlarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, kim bir birodarini men musulmonman deb turgan odamni ko'rib turibdi, bor shaxs, aniq real shaxs, lekin borib gaplashmagan. Sen kofirsan desa, og'zidan chiqqan kalima o'sha odamga boradi. O'sha odam kofir bo'lmasa, u kalima qaytib aytgan odamni o'ziga yopishadi deganlar. Aytgan odam o'zi kofir bo'ladi deganlar. Mana shu joyda yana bitta narsani urg'u berib ketish kerak. Hozir ijtimoiy tarmoq aktiv bo'lganligi uchun troll profillar bor. Troll kompaniyalar, troll fabrikalar, pulga ishlaydigan, zakazga ishlaydigan, ularda vijdon, e'tiqod, aqida, axloq, nom, yuz hech narsa bo'lmaydi. Bular programmalar. U programmalarni boshqaradigan 3 ta 4 ta odam bo'ladi, ular pulga ishlaydi. Ular xohlagan rangga kirib bera oladi, xohlagan gapni yozib bera oladi, xohlagan aqidani, e'tiqodni gapirib bera oladi. Lekin ular emas o'z aslida. Shuning uchun bunaqangi profillarni faoliyatiga qarab, bular islom musulmonlarni haqorat qilyapti, og'zidan eng xunuk gaplar chiqyapti, hali uni onasi qolmagan, hali buni boshqasi qolmagan gapni gapiryaptimi? Ularni din dushmani deyishlikka haqqimiz bor. Ularni biz mana shular ham musulmon yaxshi gumon qilaylik deb deyishligimiz bu soddalik bo'ladi. Men yengil qilib aytayotganimda, og'ir qilib aytsak ahmoqlik bo'ladi. Qanaqasiga musulmonlarga zarar berish uchun o'tirib olgan troll fabrikalarini biz musulmonlar yaxshi gumon qilaylik deymiz. Qanaqasiga? Qachongacha aldanamiz? Bular aldayapti, buni o'zi tashkilotlar talab turibdi. Biz qilyapmiz deyapti. Men o'tgan safargi suhbatimda ham aytganman, o'zi o'sha xalq ovozimi degan guruh bor edi Facebookda. 270 mingmi shunaqamida? Yo 220 mingtami podpischiga bor edi. 230 mingtaga yaqin. 230 ming. Bir kunda 50 ming yo'qolib qoldi. 50 mingta profil yo'q. Butun boshli o'sha 150 ming odamni real deylik, real 150 ming odamni fikrini chalg'itish uchun 50 mingta profil ochilgan. O'tdi nima ishlarni qilib tashlashmagan. Bu fosh bo'lgandan keyin ba'zi tashkilotlar shtrafga tortildi jarimaga, ba'zi tashkilotlar chiqib uzr so'radi. Va bu hodisalarda millatlarning orasida adovat, ig'vo tarqatish uchun qilingani ma'lum bo'ldi. Buni oqlayotganlarga e'tibor qarasangiz, o'zlarini botil tushunchalari uchun yordam sifatida trolling kampaniyalardan foydalanayotganlar oqlayapti. Masalan, hozir xavorijilik to'g'risida o'sha Abdulloh Zufar degani bor. Ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p trolldan foydalanadiganlar shular. Har qanday ular haqida mavzu qiling, u oyat bo'lsin, hadis bo'lsin, trolling, dislike ularga nisbatan qarshi fikrlarda eng oldingi qatorda ishlashadi. Hatto Abdulloh Zufar o'zi aytibdi, bizni ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa tarqatinglar, bizga ko'mak beringlar, yordam beringlar degan ma'noda. Ya'ni trolling kampaniyalarga fatvo beryapti, shu ish qilish kerak deyapti. Botil toifalar shunaqangi organizatsiya bo'lib, ya'ni jamoaviy bo'lib ishlashyapti. Biz ularni yaxshi gumon qilib, sen musulmonsan, yaxshi odamsan deyishlikdan ko'ra ularni dushman ekanligini aytishimiz to'g'ri. Nima uchun? Ular shaxs emas. Hali aytganimizdek, sen kofirsan degan gap shaxsga nisbatan aytilsa xatarli u. Masalan, bor falonchi sen kofirsan desa, u la ilaha illalloh deb turgan bo'lsa, aytgan gapga o'ziga qaytadi. Lekin programmani biz bu musulmonlarni do'sti emas desak,
bu joyda takfir degan gap yo'q. Takfirni bir kishini kofir deyishlik qonuni yo'q edi. Biz programmadan ogohlantiryapmiz. Masalan, Kaspersky programmasi antivirus sifatida ishlaydi, viruslardan ogohlantirsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ular o'sha aniq fanlar bo'yicha virusdan ogohlantiradimi? Ha, biz ham trollardan ogohlantirganimizda shu narsalarni nazarda tutishimiz kerak. Islom do'stlari emas, islom haqida fitna qilayotganlar, mamlakat ichida, jamiyat ichida xalqlarni muammolarini osmonga olib chiqib, butun dunyoga jar solib, bu muammoning yechimini emas, yanada kattalashishini xohlayotganlar bu xalqning, millatning do'stlari emas. Bular troll kampaniyalarining siyosiy maqsadda amalga oshirilayotgan ishlari hisoblanadi. Siz ham charchagan bo'lsangiz kerak. Salomat bo'ling, bo'lmasa yana efirni to'xtatamiz. To'xtatamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Qalblarimizga o'zi ixlosni joriy qilsin. Va yuqorida aytganimizdek, biz bu suhbatlarni dahriydan kelgan savollar ma'nosida alohida olib boramiz. Inshaalloh sekin-sekin tartibga tushirmoqchimiz. Va bu ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lib turgan turli xil botil toifalarni ham asl maqsadlarini islomga, musulmon xalqqa, millatga berayotgan zararlarni fosh qilib borishlikda inshaalloh Alloh subhanahu va taolodan kuch-quvvat so'raymiz. Alloh taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida birlashtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.